Surxondaryoda inson o'limiga sababchi bo'lgan haydovchiga nisbatan sud hukmi o'qildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, 2024-yilning 16-mart kuni soat 10:40 lar atrofida Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanida tug'ilgan 31 yoshli fuqaro o'zining boshqaruvida bo'lgan Kamaz yuk avtomashinasida Termiz tumani Qoraxon mahallasidan o'tuvchi M41 avtomobil yo'lining 1609 hamda M39 avtomobil yo'lining 22 kilometrlarida kesishgan, tartibga solingan chorrahada harakatlanib, yo'l harakati qoidalariga mutlaqo amal qilmagan va svetoforning ogohlantirish chirog'iga qaramay o'z yo'nalishida harakatlanib, chorrahaga kirgan Damas avtomashinasini urib yuborgan. Oqibatda Damas haydovchisi olgan tan jarohatlari oqibatida hodisa joyida vafot etgan. Kamaz haydovchisiga esa O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining tegishli moddasi bilan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Termiz tuman sudi tomonidan o'tkazilgan ochiq sud majlisida mazkur holatga oid to'plangan ish hujjatlari ko'rib chiqildi. Alo, yengillatishsiz, siz bu ko'rinishingizga ishonaman, muhtaram sizga. Boshqa gapim yo'q. Moddiy zararni qoplab berdi, manaviy zararni emas. Ayam sog'ligini tiklaganim yo'q, o'zimniki. Qoida buzar yuk avtomashina haydovchisi qilmishi uchun qonun oldida javob beradigan bo'ldi. Hozirgi paytda lozim yo'qmi haydovchiga nisbatan sudlanishiga? Jabrlanuvchining yaqinlariga yetkazilgan moddiy zarar qoplanganligi inobatga olinib, 1 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilindi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2 qismi bilan unga barcha turdagi transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yil muddatga mahrum bo'lib, 1 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Hurmatli tomoshabin, ko'rgan va eshitganlaringizdan xulosa qilishni unutmang. Sobit Qaynarov Eshquvat Himmatov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Surxondaryodan.